Nima xohlayapti mana Malika degan qiz? Nima xohlayapti mandan? Aytinglar, qani, nima xohlayapti bu jallab? Qayerdan qo'shildi jallab? Avatarga ham qaranglar, jallab. Хуеть qilaman. Нахуй mani друзья mda bor bunaqa qizlar. Qayerdan jallab? Qayerdan paydo bo'lgan? Hi, everyone. Alo. Voy, naq jallab mani друзья mda spam bo'lib qo'ygan kim? Qayerdan kelgan u qiz jallab? Mani друзья mga qayerdan kelib qo'ygan? Manimcha, hammani choptirgan shu ikkita qizni qoldirgan. Ey, ko't bo'lay, hamma qizni, hammasini chopdim. 8 tagina друзья bor edi. 8 tasini ham chopdim jallab. Bilmadim, spam bo'ldimi jallab mani друзья mda. Alo. Alo, Malika, mikrofon bormi? Malika! O, Qayerdan siz mani друзья mda paydo bo'lib qoldingiz? Bilmadim. Nima? Yo, o'zingiz kechami, o'zi kechami, bugunmi menga друзья tashlagan ekan, друзья mda Nima? qabul qildim. Nima? Ya ma Xudo, ey, bilay, man hech kimga друзья tashlaganim yo'q. Tanimayman bunaqa narsani. Man hech kimga Nima друзья bo'ldi? Ko't bo'lay, hech Nima kimga bo'ldi? друзья tashlaganim yo'q. Ko't bo'lay, hech kimga друзья tashlaganim yo'q man. Bu yerda Nima уже bo'ldi? Aldov qaldov ketyapti, aldov qaldov. Nima bo'ldi? Yo, bilmadim, qarasam друзья mda turgan ekansiz. Yo, Soat oldin друзья tashlagan ekansiz. Nima? Qayerdan? Ha, man bu akkauntga bu 1 soat oldin kirdim. 1 soat oldin kirdim akkauntga. Ko't bo'lib ketyapsan. 1 soat oldin kirdim. Маму ебал. Ey, Malika, bo'pti, man ketdim streamdan, man streamdan keyin gaplashamiz. Zur. Hazillash, hammasi hazil, hammasi hazil, hammasi hazil. Ko't bo'lay, Nima друзья bo'ldi? tashlaganim yo'q. Ko't bo'lay, man bu qizga друзья murza hech bola tashlamaganman. Bu qiz ichidan to'qidi. Ichidan to'qidi. Rost ichidan to'qidi. Man друзья murza tashlaganim yo'q edi bu qizga. Ko't ko't. Ey, tashlaganim yo'q, xudo haqqi tashlaganim yo'q. Mana ishonmasalaring удалить qilaman. Jallab, nima, sizlar menga ishonmayapsizlarmi? Bo'ldi, нахуй. Mana Malikani удалить chiqardim друзья mdan jallab. Nima muammo? Man uchun Malikani друзья dan удалить chiqarish bilan. Пиздец jallab. Sigmami? Sigma, sigma Man bu. ko'rdilar-ku o'zi Malikani друзья mdan удалить chiqardim. Нахуй yana nimadirlar yozyapsizlar mani chatimda jallab. Удалить chiqardim-ku o'sha. O Malika yo'q biz друзья mizda endi. Ko't, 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 ko't. Nima ko't bo'lishi mumkin? Aka, TDMni 120 qiling. Voy jalab, bo'lmayapti. Tizza, tizza, tizza o'chmadi, turibdi. Qani turgani yo'q-ku. Giritsan, man друзья mda Malikani ko'ryapsan, yo'q? Mana Malika ko'rayotganim yo'q друзья mda. Yo'q, endi ani мужик turibdi. Bitta мужик turibdi, arabcha nikli bola turibdi. Malika degan qiz yo'q man друзья mda. O'cha долбоёбы, бля. Чекайте нормально, алло. Bilmadim, PUBG'ga qaytishim bilan qiz bolaga друзья tashlasam, bilmadim. Endi jalab o'ldirib qo'ysalaring kerak. O'zim o'zim osib qo'ysam kerak. Nima? Malika chaqiryapti. Uf. Emilio tur birga bir. Kirmayapti. Ha, bo'ldi. Bosing, Malika. Bosing, Malika. Hozir stream sapli Malika. O, ana, ana, ana. Hammani chopib Malika bilan. Hammani chopib Malika bilan birga bir o'ynaymiz hozir. Hoppa. Nanay nay nanay nanay. Nay nay nanay nanay nanay. Bo'ladi. Kut kut kut. Nimaga kutman jallab? Девочка bilan o'ynayapman. Ey! Nima qilyapsiz, yaxshi qiz bile? Охуеть. Yutqizib, респект momin qilgan долбоёб. Qo'tag'imni yeyapsan, qo'tag'imni yeyapsan. Hech kimga yutqizib bermayman. Mana qara. Qaranglar, qaranglar bolalar. Глазок. Uzr. Sigma Глазок. bormi? Uzr. Sigma. Men mana bu qizni глазок da o'ldirmoqchiman. Uf, jalab. Facebook'ga o'ynaysanmi deya yozishyapti. Ya! PUBG. Ey, уже гулак, понятно слово. Nima bosilib ketdi? Бывает. Nima bosilib ketyapti mani telefonimda jallab? Minus aura. Balani kulak qilib. Pulpot o'ynayman qizga proyekt. Похуй menga. Qiz bola shot olyapti mandan jalab. Yo'qmi bir AKM makm jalab? Долбоёб qiz bolaga o'zi ko'lakka yetadi. AVMni olibdi, ikkita shot. Nima? Бля! Qayerga uchib ketdi o'zi mana shuncha o'q? Пикать qilyapti mana u qiz jalab, пикать qilyapti. Birga. Nima qilyapti mana u qiz? Full speed ahead. Let's Bilan go. метка larim bosilib ketyapti mana, ha, buyunamiga sizga метка. Patent qilyapti qiz, birga. Aslan boyga yetdim. O'ldi, yaxshi qiz, og'zingizga olasiz hozir. Ne, mani otganga otmayapsiz? Yebamizman. Нереально. Mana hozir otamanda. To'g'ri. Hech kim kutmagan ishlarni qilaman. Qara, turishim marada, qara, qara, qara. Chiq. Arra! Ulan stream ham ko'rib turibdi. Yoshligimda nima bo'lyapti mana qizga, nima bo'lyapti jalab? Uy. Uy. Ебать, лаки jalab miyasiga tegib ketdi. Voy, mana u qiz jalab o'tirib chiqibdi. Охуеть, ёб твою мать, jalab qiz bo'laman. Uf. Что-то слишком ko'p anov berib yubordim, a? Shot, shot, shot. Братан. Слишком дохуя shot yubordi mana u qiz. Men ryukzakim qani, uning ustiga прицел qo'yib olib, прицел da o'taman hozir. Ебать, крыса man jalab. Ana o'zi nice shot. Nimadir uradirdi, gujallab. Full speed ahead. Let's go. Come back. Qani qiz? Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Voy jalab oldimga beryapti qiz, oldimga beryapti. Uni qoloq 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 jalab. Yeah. Нахуй men o'zi push qilmayapmanmi qizni jalab, uyga qilsa bo'ladi. Уже qo'rqyapsan, jonsan. Erkalayapmanmi qizni? Ey, долбоёб. Pizza. Qani qiz? Andijonning charx palagi aylansin o. Chatda Danajonni xo'rlash oldi. Hammasi. Bilmam. Слишком kuchliman jalab. Хотя, давай, удачи, девушка. Qiz bola bilan o'ynagan keyin заебал bo'lib ketdim. Ikkiga qilingan. Нахуй foyda yo'q menda. Foyda yo'q qizdan. Jalab undan ko'ra foydaliroq chiqsa bo'lmaydimi jalab? Например, uzr. Kirmanga. Nima qilasan men bilan? Oldinga olmoqchimisan ukam? Oldinga olsang. Voy jalab Malika tashadi. To'xta, Malikani qo'shib olaylik. Ey, uning bashrini qo'ttog'im mana qilib Malikaga. Malika? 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 Aslan? Mali. Mali. Malishka. Olmaydi. Mali. Malu mu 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 nu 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 lo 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 Mali Mali. Nima? Aslanboy nima? Hozir to'xtayman, chat. Aslanboy. Ya, men gapiraman. Qanday to'xta, qanday to'xtasam bo'ladi chatni? Qayerda edi chat? O'sha qo'shyapti. Ya qo'shmay, Malika. Qayerdan ko'raman chatni? Ey? Nima deb Ana yozgan? pastga bosing, ana создать отряд turibdi-yu. Qani u Usmonov chiqdi-yu, o'sha pastida. Создать отряд turibdi chekkada. Malikani pastida. Chezon bitta tepasi turibdi. Ha, bo'ldi, O'sha bos. ustiga bosing. Qani Malika? Vo jalab, vo jalab. Vo, aman Aslanboy, sizdan 7 ta shot man uchun baxt. Oy! Oy Malika, qarang, qarang. Oy! Man o'yladimki, siz uchun 5 ta shot baxt. Ay, o'lini. Voy Malika, uyaltirdingiz. Uch, bor. O'chir, o'chir.